O'tkuvchidir. Mening ustimda qazoing odildir. Sening har bir isming bilan o'zingni o'zing nomlagan yoki maxluqotlardan biriga o'zing o'rgatgan yoki o'z kitobingda tushirgan yoki o'zing huzuringda g'ayb ilmida olib qo'ygan ismlaring bilan Qur'onni qalbimning bahori, ko'ksimning nuri qilishingni, g'amim va qayg'ularimni ketkazuvchi qilishingni so'rayman desa, Alloh uning g'am qayg'ularini ketkazib, xursandchilikka almashtirib qo'yadi. Ikkita duo. Ikkita duo. Mana shu duolarni yodlab, bir marta ertalab, bir marta kech payt aytib qo'ygani, kimimiz ojizlik qilamiz? Agar shu duolarda, shu tavsiyalarda, ko'rsatmalarni eshitgandan keyin ham yana siqilib, yana bo'g'ilib hayotda yashayotgan bo'lsak, biz ummati Muhammad bo'lishiga loyiq bo'lmayapmizmikan? Pul demayapti, vaqt demayapti, umringni sarf qil demayapti. Shu duoda ishonib aytib qo'y, hamma g'amingni men.